Yevropa klublari legionerlarimizni sindirishmoqdami? Toshkent klubiga Yevropadan yulduz murabbiy keldi. Osiyo Chempionlar Ligasi Nasaf Paxtakor Navbahor raqiblari haqida. Navbahor klubi bir futbolchisi bilan xayrlashdi. Neftchi klubidan 3 nafar futbolchi ketdi. Endi shu va boshqa qiziqarli yangiliklar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Videoni ko'rishdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi. Kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsentlar Mosbetda. Omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. Nasaf Osiyo Chempionlar Ligasi 2023-2024 6-chi turida Al-Sadga qarshi maydonga tushish uchun Qatar poytaxti Dohaga yetib keldi. Paxtakor jamoasi 4 dekabr kuni Osiyo Chempionlar Ligasining 6-chi tur doirasida Saudiya Arabistonining Al-Fayha klubini qabul qiladi. Mazkur bellashuvda Ahmad Al-Kaf boshchiligidagi hakamlar brigadasi ishlaydi. Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichining 6-chi turidan o'rin olgan o'yinda Namanganning Navbahor jamoasi safarda Mumbai City jamoasiga qarshi maydonga chiqadi. Bugun tongda namanganlik futbolchilar Toshkent-Dehli Pune yo'nalishi orqali yo'lga chiqqan edi. Navbahor klubi matbuot xizmati xabariga ko'ra, jamoa manzilga yetib borgan va Radisson Blue mehmonxonasiga joylashgan. Joriy mavsum tugayotganligi va yangi mavsumga tayyorgarlik yaqinlashayotgani munosabati bilan ayrim futbolchilar o'zlari yoqtirgan jamoalar bilan kelishib, hozirgacha faoliyat yuritgan klublari bilan xayrlashmoqda. Bunday futbolchilar Neftchida ham bor. Jamoa rahbariyati va mutaxassislarning klubni tark etayotgan Vladimir Nazarov, Ulug'bek Hoshimov, Nodirxon Ne'matov va boshqalarga Farg'ona futbolini rivojlantirishga qo'shgan munosabat hissalari uchun samimiy minnatdorchilik bildirib, yangi jamoalarda yaxshi natijalarga erishishlarini tilab qoladilar. Superliganing 2023 yilgi mavsumiga yakun yasaldi. Tabiiyki, endilikda jamoalar tarkibida o'zgarishlar jarayoni boshlanadi. Bu yil Navbahor jamoasi top tepgan Shahboz Jo'rabekov klub bilan xayrlashdi. Ma'lumot uchun futbolchi Superligada 14 o'yinda maydonga tushdi va bitta gol urdi. O'zbekiston Kubogida murabbiylar 4 o'yinda ishonch bildirishdi. Eslatib o'tamiz, Mumbai City Navbahor o'yini 4 dekabr kuni 21:00 da Sport TV'da. Oktyabr oyining eng yaxshi murabbiyi deb Ro'zi Qulberdiyev topildi. Qatarda hordiq chiqarish uchun 2 kishilik sayohat voucheri taqdim etildi. Toshkentning Bunyodkor jamoasida xorvatiyalik murabbiy ish boshladi. UEFA Pro Ligasi litsenziyasiga ega 45 yoshli Ivan Bubola kecha iste'foga chiqarilgan rossiyalik Aleksandr Kristinin o'rniga egallaydi. Xorvatiyalik murabbiy bungacha Bosniya va Gersegovinaning Posushi futbol maktabida rahbariyat sifatida ishlab kelgan edi. Kalyari Rimda Latsioga yutqazdi. Eldar Shomurodovga bu bahsda imkoniyat berilmadi. Liga 1 Lans o'z maydonida Lyon ustidan g'alabaga erishdi. Husanov zaxirada qoldirildi. Claudio Ranieri mavsum boshida Eldar Shomurodovni sport formasida emas deb zaxirada olib o'tirgan edi. Hozir Eldar Shomurodov sport formasida. Juventus bilan bo'lgan o'yinda ham isbotlagandi. O'zbekiston milliy terma jamoasida ham isbotladi. Yana nima qilsin? Abduqodir Husanov Arsenal bilan o'yinni nechta vaziyatda qutqardi? Bu Yevropa jamoalari legionerlarimizni sindirishmoqdami yoki rostdan ham legionerlarimiz zaxira o'yinchilarimi? Fikrlaringizni kommentariyaga yozishni unutmang. Superliga 2023 ramziy jamoasi bilan tanishing. Xabaringiz bor, kuni kecha O'zbekiston Superligasining 2023 yilgi mavsumi yakuniga yetdi. Sport.uz sayti jurnalisti va ijodkorlari mavsumni barqaror va nisbatan yaxshi o'tkazgan futbolchilardan iborat ramziy terma jamoa tuzib chiqdi. Darvozabon O'tkir Yusupov, Navbahor, himoyachilar Umarbek Eshmurodov, Nasaf, Muhsinjon Ubaydullayev, Neftchi, Sherzod Nasrullayev, Nasaf, Hojiakbar Alijonov, Paxtakor, yarim himoyachi Odil Hamrobekov, Paxtakor, hujumkor yarim himoyachilar Dragan Chiran, Paxtakor, Jamshid Iskandarov, Navbahor, hujumchilar Oston Urunov, Navbahor, Silvanus Nimeli, Surxon, Rubin Xibay, Andijon. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.